Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 18 yanvar kuni 2024 yilda investitsiya, eksport va sanoat sohalaridagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. O'zbekiston 2030 strategiyasida mamlakatimiz yalpi ichki mahsulot hajmini 160 milliard dollarga va aholi jumboshiga daromadlarni 4000 dollarga yetkazish maqsadi belgilangan. Bunga faqat ichki bozor bilan erishib bo'lmaydi. Asosiysi xorijiy investitsiyalarni faol jalb qilish va eksportni ko'paytirish zarur. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilish avvalida ushbu sohalardagi ishlar holati, mutasaddilarning faoliyati ko'rib chiqildi. So'nggi 6 yilda yurtimizga xorijdan qariyb 50 milliard dollar investitsiya kirgan. O'tgan yili yalpi ichki mahsulot ham, sanoat ham 6%ga o'sgan. Biroq tovarlar eksportida o'sish bo'lmagan. Mamlakatimiz sertifikatlarni tan olish bo'yicha xorijiy sheriklar bilan ishlar lozim darajada tashkil etilmagan. Xalqaro moliya tashkilotlari ishtirokidagi 480 million dollarlik 5 ta loyiha bo'yicha o'zlashtirish boshlanmagan. Hududlarda moliyalashtirilishi to'liq yakunlangan 8 trillion so'mlik qariyb 1000 ta loyiha haligacha ishga tushmagan. Yig'ilishda davlatimiz rahbari sohadagi kamchiliklarni aniq tahlillar asosida ko'rsatib o'tdi. Masalan, o'tgan yili 2 ta driver tarmoq va 4 ta hududda 2022 yilga nisbatan eksport hajmlari kamaygan. Eksportning 50% hanuzgacha 4 ta bozorga to'g'ri kelmoqda yoki xorijiga tovarlarning 3dan 1 qismi xomashyo sifatida sotilmoqda. O'zbekiston GSP Plus tizimiga qo'shilib, Yevropaga 6200 turdagi tovarlarni bojsiz olib kirish imkoniyatiga ega bo'lsa-da, o'tgan yili bu tizim doirasida bor yo'g'i 384 turdagi tovarlar eksport qilingan. Meva sabzavot eksporti uchun xorijiy davlatlarning fitosanitar ruxsatlari olinganiga qaramasdan bundan to'liq foydalanilmagan. Aslida mamlakatimiz iqtisodiyotini yangi bosqichga olib chiqish uchun eksportni yiliga kamida 30%ga oshirib borish zarur. Prezidentimiz bu boradagi muhim vazifalarga to'xtalib, tuzilmaviy islohotlarni ma'lum qildi. Xususan, o'simliklar karantini va himoya agentligining tizimi, ish uslubi va yondashuvlari to'liq o'zgaradi. U yangi salohiyatli bozorlar topish, eksport bob mahsulotlar ekilishini tashkillashtirishga ham mas'ul bo'ladi. So'nggi yillarda meva sabzavot va oziq-ovqat eksportida talab etiladigan barcha sertifikat va ruxsatnomalar to'liq raqamlashtirildi, lekin haligacha chegarada bu jarayon 4 ta idora tomonidan nazorat qilinyapti. Shu bois chegaradagi barcha nazorat funksiyalari bojxona qo'mitasiga o'tkazilishi belgilandi. Ko'plab korxonalarimizda xalqaro sertifikat yo'qligi uchun global logistika zanjirlariga qo'shila olmayapti. Iqtisodiyotning driver sohalarida xalqaro standartlarni joriy qilish darajasi 35%ga ham yetmaydi. Shuning uchun texnik jihatdan tartibga solish agentligi faoliyati to'liq isloh qilinib, hukumat tarkibiga o'tkaziladigan bo'ldi. Eksportni kreditlashga 200 million dollar resurs berilgan. Bundan tashqari, bu yil eksportyorlarni qo'llab-quvvatlashga 800 milliard so'm yo'naltirilmoqda, lekin berilgan mablag'lar har doim ham qo'shilgan qiymatli mahsulot va eksport manbayiga aylanmayapti. Shu bois endi eksportni qo'llab-quvvatlash tizimi ham o'zgaradi. Eksportni rag'batlantirish agentligi Jahon savdo tashkiloti talablari asosida savdoni rivojlantirish kompaniyasi sifatida qayta tashkil etiladi. Bu kompaniya beradigan subsidiya, kredit va yordamlar yangi reyting asosida eng avvalo yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulot bilan yangi bozorlarga chiqayotgan eksportchilarga ajratiladi. Yig'ilishda investitsiyalar samaradorligi va yangi rejalar ham muhokama qilindi. So'nggi 6 yilda mamlakatimiz sanoatiga jalb qilingan investitsiyalar hajmi 7 barobarga oshgan yoki so'nggi 3 yilda xorijdan 14 milliard dollarlik asbob-uskunalar olib kelingan. Lekin sanoat ko'rsatkichlari, yaratilgan ish o'rni va qo'shilgan qiymat shunga yarasha oshmagan. Qator hudud va tarmoqlarda ishga tushirilgan korxona va uskunalar eksport natijasiga ta'sir ko'rsatmagan. Loyihalar samaradorligi ustidan yetarli nazorat olib borilmayotgani tanqid qilindi va mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berildi. Yig'ilishdagi yana bir mavzu sanoat ishlab chiqarishni ko'paytirish haqida bo'ldi. Buning uchun yurtimizda 24 ta maxsus iqtisodiy zona tashkil qilingan. Ularga soddalashgan tartibda yer ajratilishi, soliqdan imtiyozlar belgilangan. Lekin bu imkoniyatdan to'liq foydalanilmayapti. Masalan, respublika bo'yicha bunday hududlarning infratuzilmasi bor. 800 gektar maydon bo'sh turibdi. Shu bois iqtisodiy zonalarni rivojlantirish bo'yicha yangi tajriba amalga oshirilishi belgilandi. Davlatimiz rahbari mahalliylashtirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratdi. Vazirlar mahkamasiga hududlarda oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish dasturini qabul qilish vazifasi qo'yildi. Jumladan, talab yuqori bo'lgan 25 turdagi oziq-ovqat mahsulotini yurtimizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, oziq-ovqat korxonalarida xalqaro standartlarni joriy etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Yig'ilish yakunida investitsiya kompleksi rahbarlari, vazirlar va hokimlar joriy yildagi rejalar bo'yicha axborot berishdi.